Nima uchun nomahramlar halolingizdan ko'ra chiroyliroq ko'rinadi? Bir kishi o'z holidan olimga shikoyat qilibdi. Ayolimni ilk bor ko'rganimda dunyoda undan go'zal va nafisni Alloh yaratmagan deb o'ylardim. Unga sovchi qo'yganimda u kabi go'zallar borligini ko'rdim. Unga uylanganimdan so'ng undan ham chiroyli ayollar juda ham ko'pligiga ahamiyat berdim. To'yimizga bir necha yil bo'lganidan so'ng dunyodagi hamma ayol mening ayolimdan go'zal ko'rindi, deb o'z holidan shikoyat qilibdi. Bu gaplarni diqqat bilan tinglab turgan olim javob beribdi. Senga bundan dahshatlisi nima ekanligini aytaymi? Sen dunyodagi hamma ayollarga uylangan taqdiringda ham borgan sari hatto ko'chada tentirab yurgan itlar ko'zingga go'zal ko'rinib boraveradi, debdi. Haligi kishi nima uchun bunday deyapsiz deb so'rabdi. Olim aytibdi: chunki muammo seni ayolingda emas. Insonning ko'zi o'ynoqi va o'zga ayollarga och bo'lsa, haqdan hayo qilmasa, ko'zini tiymasa, uni ko'zini tuproqdan boshqa hech narsa to'ydira olmaydi, debdi. Nima uchun nomahramlar halolingizdan ko'ra chiroyliroq ko'rinadi? Bir kishi o'z holidan olimga shikoyat qilibdi. Ayolimni ilk bor ko'rganimda dunyoda undan go'zal va nafisni Alloh yaratmagan deb o'ylardim. Unga sovchi qo'yganimda u kabi go'zallar borligini ko'rdim. Unga uylanganimdan so'ng undan ham chiroyli ayollar juda ham ko'pligiga ahamiyat berdim. To'yimizga bir necha yil bo'lganidan so'ng dunyodagi hamma ayol mening ayolimdan go'zal ko'rindi, deb o'z holidan shikoyat qilibdi. Bu gaplarni diqqat bilan tinglab turgan olim javob beribdi. Senga bundan dahshatlisi nima ekanligini aytaymi? Sen dunyodagi hamma ayollarga uylangan taqdiringda ham borgan sari hatto ko'chada tentirab yurgan itlar ko'zingga go'zal ko'rinib boraveradi, debdi. Haligi kishi nima uchun bunday deyapsiz deb so'rabdi. Olim aytibdi: chunki muammo seni